Viloyat hokimligida onalar va bolalar salomatligini muhofaza qilish, aholining reproduktiv salomatligini mustahkamlash borasida olib borilayotgan ishlar tanqidiy, tahliliy ruhda muhokama etildi. Viloyat hokimi vazifasini bajaruvchi Erkinjon Turdimov rahbarligida o'tgan yig'ilishda 2024-yilda va joriy yilning hisobot davriga qadar bo'lgan vaqtdagi holatlar birma-bir ko'rib chiqildi. Dastlab prezidentning 2023-yil 8-sentyabrdagi 296-sonli qarori doirasida Yangiyer shahar, Sirdaryo va Oqoltin tumanlari hamda ona va bola salomatligi ilmiy amaliy tibbiyot markazi viloyat filiali bolalar uchun qo'shimcha jami 70 ta o'rin qo'shish bo'yicha amaliy ishlar qilinmaganligi tanqid qilindi. Muhokamada viloyatda 2024-yilda reproduktiv yoshdagi 19033 nafar ayollar tibbiy ko'rikdan, 5121 nafar homilador ayollar birlamchi ultratovush skrining tekshiruvidan o'tkazilmaganligi ma'lum qilinib, mas'ullardan sabablari so'raldi. Erkinjon Turdimov rejali skrining va yetarli targ'ibot ishlari olib borilmayotganligi sababli onalar va bolalar o'limi kuzatilayotganligi, bu borada markaziy poliklinikalarda ishlar yetarlicha tashkil etilmayotganligi, ayrim oilaviy shifokorlar va patronaj hamshiralari ishlari qoniqarsiz tashkil etilayotganligini aniq misollar bilan ta'kidlab o'tdi. 1 yoshgacha bo'lgan bolalar o'limi 2023-yilga nisbatan 2024-yilda Guliston va Shirin shaharlarida hamda Sayxunobod, Mirzobod, Sirdaryo va Sardoba tumanlarida oshganligi, ushbu hududlarda olib borilayotgan ishlarning natijadorligi tanqidiy ruhda ko'rib chiqilishi zarurligi bildirildi. Viloyat hokimligi ishchi guruhi tuzilib, holatlar birma-bir o'rganilishi hamda haftalik muhokama qilinishiga ko'rsatma berildi. Tibbiy muassasalar moddiy texnik bazasini yaxshilash bo'yicha ham mutasaddilarga topshiriqlar berildi. Eng katta muammolardan biri viloyat hokimining birinchi o'rinbosari, moliya va iqtisod bo'limining boshlig'ining o'rinbosari. Shu sun'iy nafas berish apparati bo'ladimi, inkubator bo'ladimi yoki boshqa masalalar bo'ladimi, hamma masalani, shuningdek skrining tekshiruvi uchun ham nimalar kerakligi bo'ladigan ko'tarish kerakda. Nima kerak bizga? Onalar va bolalar o'limiga doir ularni saqlab qolish uchun qanaqa jihozlar kerak bo'ladigan bo'lsa, 1 oy ichida nemedlini sotib joyga qo'yishimiz kerak. Shuningdek, muhokamada sog'liqni saqlash muassasalari mas'ul xodimlari tomonidan ayrim tibbiyot muassasalarida kuzatilayotgan go'daklar o'limi holatlarini yashirish, huquqni muhofaza qiluvchi organlarga xabar berilmasligi oqibatida holatlarga o'z vaqtida huquqiy baho berilmayotganligi, aybdor shaxslar doirasi aniqlanmayotganligi haqida ham aytildi. Yakunda bir qator rahbarlarning lavozimiga loyiqligi masalasi tegishli vazirliklar bilan birga ko'rib chiqilishi belgilandi. Kun tartibidagi masala haftaning har payshanba kunida muntazam ravishda muhokama etib borilishi ta'kidlandi.